Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. O'nlik asrlarni natural songa ko'paytirish. Mana bu masalaga e'tiboringizni qarating. Paxta maydoni kvadrat shaklida bo'lib, uning tomoni 1.14 kilometrga teng. Bu maydonning perimetrini topaylik. Buni qanday topamiz? Siz yaxshi bilasizki, kvadratning tomonlari teng. Demak, hamma tomoni 1.14 ga teng ekan va u nechta tomoni mavjud? Barakalla, 4 ta tomoni mavjud. Shunday ekan, perimetrni topish uchun 1.14 ni, demak, 4 marta qo'shishimiz kerak bo'ladi va bu yig'indimiz 4.56 ga teng. Siz bilasizki, perimetr 4 ko'paytiruv tomoniga, ya'ni 4 a ga teng. Bu usulda ham topishimiz mumkin. Shunday ekan, 4 ta 1.14 ni yig'indisi 4 ko'paytiruv 1.14 ga teng bo'ladi. Demak, 1.14 ni 4 ga ko'paytmasi esa 4.56 ga teng ekanligini yuqorida aniqlab oldik. Shunday qilib, 1.14 o'nlik asrni 4 natural songa ko'paytirganimizda ko'paytma 4.156 ga teng bo'ldi. Endi esa yana bir masalani ko'rib chiqamiz. To'g'ri to'rt burchakning bo'yi 24 cm, eni esa 41 cm teng. Uning yuzini toping. To'g'ri to'rt burchakning yuzini topish uchun albatta bo'yi va enini ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bo'yi va enini A va B harflari bilan belgilab oladigan bo'lsak, A teng 24 cm, B teng 41 cm. Yuzini esa S harfi bilan belgilaymiz. S barobar A ko'paytiruv B barobar 24 ko'paytiruv 41. Bu esa 984 ga teng. Demak, javob 984 santimetr kvadrat ekan. Endi esa masala shartini biroz o'zgartiramiz va yangi masala hosil bo'ldi. To'rt to'rt burchakning bo'yi 24 santimetrga, eni esa 4.1 santimetrga teng. Uning yuzini toping. Bu yerda ham bo'yi va enini A va B bilan belgilab olamiz. Demak, A 24 cm, B esa 4.1 cm. Yuzini topish uchun S barobar A ko'paytiruv B, bo'yi va enini ko'paytiramiz. Ya'ni 24 ni ko'paytiramiz 4.1 ga. Natija esa 98.4 ga teng. Demak, ko'paytma 98.4 bo'ldi. Javobni yozamiz. 98.4 cm kvadrat. Endi birinchi masala va ikkinchi masalaga e'tiboringizni qarating, solishtiring, qanday xulosa chiqargan bo'lardingiz. 24 ni 41 ga ko'paytirsak 984, 24 ni 4.1 ga ko'paytirsak 98.4. Demak, ikkinchi masalada o'nlik asr qatnashyapti. To'g'ri to'rt burchakning bir tomoni o'nlik asrda berilgan, 4.1. Bu o'nlik asrda virguldan keyin nechta xona turibdi? Nechta raqam bor? Bitta. Shuning uchun ko'paytmadan ham bitta xonani ajratgan ekanmiz. Mana shundan ham biz bilib olishimiz mumkinki, o'nlik asrni natural songa ko'paytirganimizda virgullarga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Keling, bir misolni ko'raylik. 5.16 ni ko'paytiramiz 9 ga. 9 ni 6 ga ko'paytirsak 54. 4 ni yozamiz 5 idilda, 9 ni 1 ga ko'paytirsak 9, 9 ga 5 ni qo'shsak 14, 1 idilda, 9 ni 5 ga ko'paytirsak 45, dildagi bilan 46. Mana 516 ni 9 ga ko'paytirdim. Uni virguliga e'tibor bermadim. 9 ga ko'paytirib bo'ldim. Endi esa virguldan keyingi sonlarga e'tibor bering. Nechta raqam joylashgan? 2 ta. Mana shu ikkita raqamni ko'paytmani orqa tomonidan ham ikkita xonani ajratib, virgulni yozib qo'yamiz. Shunday qilib 5.16 ni 9 ga ko'paytirsak 46.144 ga teng bo'ldi. Mana endi xulosa chiqarishimiz mumkin. O'nlik asrni natural songa ko'paytirish uchun birinchi, uning virguliga e'tibor bermay natural songa ko'paytiriladi. Ikkinchi, o'nlik asrda virguldan keyin nechta raqam bo'lsa, hosil bo'lgan ko'paytmada ham shuncha raqam o'ng tomonga virgul bilan ajratiladi. Mana qoidasini ham bilib oldingiz. Endi yana bitta misol ko'rishimiz mumkin. 2.34 ni 17 ga ko'paytiramiz. Buning uchun o'nlik asrni virguliga e'tibor bermasdan 234 ni 17 ga ko'paytirish
dek bacaramız. Demek 7'ni 4'ye köpaytırsak 28, 8'ini yazamız 2'si dildi, 7'ni 3'ye köpaytırsak 21, 2 dildegi bilen 23, 2'si dildi, 7'ni 2'ye köpaytırsak 14, 2 dildegi bilen 16. Endi ise 1'ni köpaytıramız. Siz yaxşı bilesiz ki 1'ni köpaytırış jarayonu da köpaytma, mana bu 1'ni tagidan başlab yazış başlanadı. Şunday kılıp 1'ni 4'ye köpaytırsak 4, 3'ye köpaytırsak 3, 2'ye köpaytırsak 2. Endi esa bu sonlarni qo'shib olamiz. Demak 8ni o'zi tushadi. 3 ga 4 ni qo'shsak 7, 6 ga 3 ni qo'shsak 9, 1 ga 2 ni qo'shsak 3. 234 ni 17 ga ko'paytirsak 3978 hosil bo'ldi. Endi esa bizda 2,34 edi o'nlik asr. Virguldan keyin nechta raqam turibdi? İkita raqam shunday ekan, mana shu ikkita raqam bo'lganligi uchun ko'paytmadan ham ikkita raqamni ajratishimiz kerak va bu yerga virgulni qo'yamiz va hosil bo'lgan ko'paytma 39,78 ekan. Mana ko'rib turganingizdek, o'nlik asrni natural songa ko'paytirdik. Endi esa darslikdagi masalalarni yechishni boshlaymiz. 430-masala. Yig'indini oldin ko'paytmaga keltirib hisoblang. Demak, avval yig'indini ko'paytmaga keltirib olishimiz kerak ekan. Buni siz yaxshi bilasiz. Demak, nechta qo'shiluvchidan iborat bo'lsa, mana shuning so'nga ko'paytirishimiz kerak. Chunki har bir qo'shiluvchilarimiz bir xil. 2,7 nechta qatnashyapti? 5'de. Demek 2,7'ni 5'ge köpaytırışımız gerek. Bunda 27'ni 5'ge köpaytırsak 135 boladı. 2,7'de bir guldanken bitti rakam var. Şunun üçün ham 135'den orqa tomondan bitti rakamını ajratıp koyamızı 13,5'ge teng boldı. İkincisi, qo'shiluvchilari yana bir xil, ya'ni 0,35 bo'lgan yig'indi, qo'shiluvchilar soni esa bu yerda 6 ta. Shunday ekan 0,35 ni 6 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. 0,35 ko'paytiruv 6. 35 ni 6 ga ko'paytirsak 210 bo'ldi. 0,35 da virguldan keyin 2 ta raqam borligi uchun orqa tomondan 2 ta raqamni ajratib virgul qo'yamiz. 2,10. Virguldan keyingi, ya'ni nollarini biz masalan, son emas, faqat sondan keyingi nollarni. Agar 0dan keyin biror son bo'lsa, uni o'chirish mumkin emas, lekin faqat nollar bo'lsa, uni o'chirishimiz mumkin. Demak, mana bu nolni tashlab yuborsak bo'ladi. Bu esa 2,1 ga teng bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizlarga tushunarli bo'ldimi? Yig'indini ko'paytma shaklida ifodalash va uni hisoblash tushunarlimi? Unday bo'lsa, keyingi masalaga o'tishimiz mumkin. 431-masala. Hisoblang. Bu yerda ham o'nlik asrlarni natural songa ko'paytirish berilgan. Biz ko'paytmani topishimiz kerak. Demak, 0,7 ni 8 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Ha, albatta, 7 ni 8 ga ko'paytirib olamiz. 7 ni 8 ga ko'paytirsak 56, 0,7 da virguldan keyin bitta raqam borligi uchun biz ham 56 ni orqa tomonidan bitta raqamni ajratib yozamiz. 5,6 ga teng bo'ldi. Keyingisi 0,15 ni 6 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun 15 ni 6 ga ko'paytirib oldik. 90. Endi esa e'tibor bering, 0,15 o'nlik asrda virguldan keyin 2 ta raqam turibdi. Biz 90 dan ham 2 ta raqamni ajratamiz. 90 o'zi 2 ta raqamdan iborat bo'lganligi uchun oldiga 0 ni yozishimiz kerak bo'ladi. 0,90. Hozirgina ta'kidlaganimdek, orqada kelgan nollarni, ya'ni virguldan keyingi nollarni tashlab yuborsak bo'ladi. Bu esa 0,19 ga teng bo'ldi. Endi 3,4 ni 4 ga ko'paytiramiz. 34 ni 4 ga ko'paytirib olamiz. 136 bo'ldi. Virguldan keyin bitta raqam borligi uchun biz ham orqa tomondan mana bitta raqamni ajratib virgulni yozamiz. Demak, 3,4 ni 4 ga ko'paytirsak 13,6 hosil bo'ldi. Yesi 2,5 ni 8 ga ko'paytirishimiz kerak. 25 ni 8 ga ko'paytirsak 200, 2,5 da esa virguldan keyin bitta raqam bor, orqa tomondan yana bitta raqamni ajratamiz. 20,0 ni esa yozmasak ham bo'ladi.
Demak 2 bütün 15 ni 8 ga ko'paytirsak 20 ga teng. 5 bütün 14 ni 3 ga ko'paytiramiz. Buning uchun 54 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. 162 virguldan keyin bitta raqam turibdi. Shuning uchun ko'paytmadagi oxirdagi bitta raqamni ajratib virgul qo'yamiz. Keyingi misol 0 bütün 102 ni 12 ga ko'paytirishimiz kerak. 2 ni 12 ga ko'paytirsak 24. 0 bütün 102 da 2-ta raqam turibdi virguldan keyin. Shuning uchun biz ham 24 dan 2-ta raqamni ajratamiz. Shunda virgul 2 dan oldinga o'tadi. Shuning uchun ham biz 0 ni qo'yishimiz kerak. 0 bütün 100 dan 24 bo'ldi. 3 ni 0 bütün 1000 dan 8 ga ko'paytirish uchun 3 ni 8 ga ko'paytirib olamiz. 24. Endi esa ko'paytmadan 3 xona 0 bütün 1000 dan 8 bo'lganligi uchun virguldan keyin 3-ta raqam turibdi. Biz ham 3-ta raqamni ajratishimiz kerak. Lekin bizda nechta raqam turibdi? 2-ta. Demak, biz bunga yana bitta 0 qo'yishimiz kerak va oldiga 0 bütün yozamiz. 0 bütün 0 24 ko'rinishda yozamiz. Shundagina virguldan keyin 3-ta raqam turgan bo'ladi. Xuddi mana bu 0 bütün 1000 dan 8 kabi. Endi 3 ni 0 bütün 1000 dan 8 ga ko'paytirsak, 0 bütün 1000 dan 24 ga teng ekanligini bilib oldik. 4 ni 0 bütün 1000 dan 61 ga ko'paytirishimiz kerak. Bunda ham xuddi hozirgidek 4 ni 61 ga ko'paytirib olamiz. 244. Endi esa 10 lik asrda virguldan keyingi raqamlarga e'tibor bering. Nechta ekan? Barakalla 3 ta raqam turibdi. Mana shu 3 ta raqam bo'lganligi uchun ko'paytmadan ham 3 ta raqamni ajratamiz. O'zi 3 ta raqam edi. Shuning uchun ham 0 bütün yozib qo'ysak bo'ldi. Oldiga 0 bütünni yozamiz va natijada ko'paytma 0 bütün 1000 dan 244 ga teng bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalaga o'tamiz. Bu masalada ko'paytmalar berilgan, ko'paytmada unutib qoldirilgan virgulni qo'ying. Birinchisi, 1 bütün 143 ni 62 ga ko'paytirdik. 10 lik asrda virguldan keyin nechta raqam turibdi? 2 ta. Ko'paytmadan orqa tomonidan 2 ta raqamni sanab, virgulni qo'yamiz. Ikkinchisidachi, 10 lik asrda virguldan keyin nechta raqam turibdi? Bitta, barakalla. Demak, berilgan ko'paytmani orqa tomonidan bitta raqamni ajratib, virgulni qo'yamiz. Keyingi misolda bunda ham 10 lik asrda virguldan keyin 2 ta raqam, demak, ko'paytmadan 2 ta raqam orqa tomondan ajratib, virgulni qo'yishimiz kerak. Keyingisidachi, nechta raqam turibdi? Virguldan keyin 3 ta raqam, ko'paytmadan orqa tomondan 3 ta raqamni ajratib, virgulni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Natijada 2 bütün 1000 dan 244 bo'ldi. Qolganlarni esa xuddi shunday mustaqil ravishda bajaring. Biz esa keyingi topshiriqqa o'tamiz. 434-masala. Ko'paytirishni bajaring. Bu yerda ham 10 lik asrlarni natural songa ko'paytirishimiz kerak. Keling bu topshiriqni birgalikda doskada bajaramiz. A'si 0 bütün 1000 dan 213 ni 26 ga ko'paytirishimiz kerak. Bu yerda 213 ni 26 ga ko'paytirishdik, hisoblashni bajaramiz. 6 ni 3 ga ko'paytirsak 18, 1 dilda, 6 ni 1 ga ko'paytirsak 6 dildagi bilan 7, 6 ni 2 ga ko'paytirsak 12. 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6, 2 ni 1 ga ko'paytirsak 2, 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4, 2 ni 0 ga ko'paytirsak 0 yozmasak ham bo'ladi. Kerak bo'lsa yana yozishimiz mumkin. 8, endi bularni qo'shamiz. 8 ni o'zini yozib olamiz. 7 ga 6 13, 1 dilda, 2 ga 2 4 dildagi bilan 5. 1 ga 4 ni qo'shsak 5. Endi esa 10 lik asrda virguldan keyin nechta raqam turibdi? 3 ta raqam turibdi. Demak 1 2 3. Mana virgulni qo'yib oldik. Keyingi misolda 0 bütün 112 ni 25 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun 12 ni 25 ga ko'paytirishdek bajaraveramiz. 5 ni 2 ga ko'paytirsak 10, 1 dilda, 5 ni 1 ga ko'paytirsak 5 dildagi bilan 6. Endi esa 2 ni ko'paytiramiz. 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4, 2 ni 1 ga ko'paytirsak 2. Qo'shamiz. 0, 10, 1 dilda 3. Endi 10 lik asrda virguldan keyin 2 ta raqam borligi uchun biz ham mana bu ko'paytmadagi orqa tomondan 2 ta raqamni ajratamiz. Orqadagi nollarni esa yozmasak ham
bo'ladi. Demak, 0.12 ni 25 ga ko'paytirsak, 3 hosil bo'lar ekan. 12.125 ni 212 ga ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun 1225 ni 212 ga ko'paytirishdek bajaramiz. 2 ni 5 ga ko'paytirsak 10 bir dilda, 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4 dildagi bilan 5, 2 ni 2 ga ko'paytirsak 4, 2 ni 1 ga ko'paytirsak 2. 1 ga ko'paytirsak shu sonlarni o'zi hosil bo'ladi. 5, 2, 2, 1. Endi esa 2 ga ko'paytiramiz. Bu esa hozirgina ko'paytirdik, yozib qo'ysak ham bo'ladi. 0, 5, 4, 2. Endi qo'shishni bajaramiz. 0 ni o'zi tushadi. 5 ga 5 ni qo'shsak 10, 1 dilda. 4 ga 2 6, 0 ni qo'shsak 6, 6 dildagi bilan 7. Bu yerda 2 ga 2 4, 4 ga 5 ni qo'shsak 9, 4 ga 1 ni qo'shsak 5, 2. Endi esa virgul ajratishimiz kerak. 10lik asrda virguldan keyin mana ikkita raqam turibdi. Ko'paytmani orqa tomonidan 1, 2 ikkita raqamni ajratamiz. Nollarni esa o'chirib yuborishimiz mumkin. Shunday qilib 12.125 ni 212 ga ko'paytirsak 2597 hosil bo'ldi. Qolgan misollarni esa xuddi shu kabi o'zingiz mustaqil ravishda bajaring. Endi esa mustaqil bajarish uchun vazifalarni ham belgilab oling. Darslikning 101-betidagi 439-dan 443-gacha bo'lgan masalalarni yeching. O'ylaymanki, bugungi o'rganganlaringizdan foydalanib, bu topshiriqlarni bemalol bajara olasiz. Shunday qilib, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling.